ko'rayotganinglar asosiy yo'l. Mana mana shu asosiy yo'ldan to'g'ri chiqadigan bo'lsak, 4-5 metro bekatga chiqamiz. Sergeli 1. Hozirgi kunda dokumentlari Yangi hayot tumaniga o'tgan. Qadirdonlar, mana mana bu burchakda sammoyka ishlayapti, ko'rasizlar. Shu sammoykamizni shundoqqina yonginasida 600 tuli yer maydoniga ega bo'lgan xonadonimiz sotuvga qo'yilgan. Fasad razmeri 20 metr, uzunligi 30 metr bo'ladi. Oldida ko'rib turganingizdek, kattagina zahvat joylari bor. Bu endi biznesmen, tadbirkor akalarimiz uchun, masalan, deylik, biznes center qilaman desangiz yoki katta qanaqadir supermarket quraman desangiz ham, o'zini parkovkalari bilan birga bo'ladi. Endi ichkaridan ham bitta ko'ramiz yer maydonini. Endi narxini ham hozir aytaman, o'tkazib yormay turinglar. Ketdi. Qo'limizda hech qanaqa qing'ir qishuv, varri quloq joylar yo'q ekan. Rovni 20 metr kengligi, uzunligi 30 metr bo'yapti. Tekis to'rburchak joy ekan, akalar. Bir sotuvga 55 ming dollardan deyishyapti. Yana kelishtirib beramiz deb aytishdi. Joy egalari bilan gaplashdim. Nomerlarni pastda qoldiraman. Qiziqqan akalar murojaat qilib o'rasizlar.